ajoyib g'azallar qoldirdi. Kino tarixiga nazar tashlar ekanmiz, bu sohaning mutaxassislarining fikriga ko'ra, G'arbiy Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarida filmlar qisqa metrajli shakldan to'liq metrajli ko'rinishga kelgunga qadar rivojlanish bosqichlarini bosib o'tgan bo'lsa, O'zbekistonda bu san'atning ilk mahsuli to'liq metrajli film sifatida yaratildi. Qisqa metrajli badiiy filmlar esa İkinci Jahon Urushi yillari, ya'ni 1941-yilda o'zbek kino san'atida ilk qisqa metrajli filmlar dunyo yuzini ko'rdi. Jumladan, rejissyorlar Komil Yormatovning Biz g'alaba qozonamiz, Nabi G'aniyevning Dovyurak do'stlar singari qator filmlari o'zbek kinosining ilk qisqa metrajli filmlaridandir. 1980-yillarga kelib esa o'zbek kinosida qisqa metrajli filmlarning yaratilishi keskin suratda ortdi. Bu davrda Galatepalik avliyo, Marhumning hurmati, Seni izlab kabi ko'plab filmlar suratga olingan. Har bir rejissyor ijodiy faoliyati davomida qisqa metrajli kinolarga murojaat qilganligi ma'lum bo'ladi. Uzoq yillar rejissyor yordamchisi bo'lib ishlagan, 1989-yilda suratga olgan Yosh yozuvchining kundaligi qisqa metrajli badiiy filmi Bahrom Yoqubovning ilk rejissyorlik ishi edi. Bu filmni men ilk bor ko'rishim, mana shu ko'rsatuvga kelish jarayonida ko'rdim. Ilgari ko'rmagan ekanman, to'g'risini aytaman, lekin bu filmni ko'rib, to'g'risi yosh rejissyor bo'lsa-da, birinchi mana shu kinoga qo'l urgan Bahrom Yoqubovni qanday qilib bu mavzuni ola olganligiga bir hayratda bo'ldim. Nimagaki bu filmda sovet davrining eng yetilib kelgan muammolari, aynan 80-yillarning oxirida yetilib jamiyatni ko'zidan yashirib bo'lmaydigan kamchiliklarni yaxlit shu 27 daqiqalik filmda to'liqligicha ochib bera olganligi bilan ahamiyatli. Yosh yozuvchining kundaligi badiiy film ham qisqa metrajli badiiy filmga kiradi. Biz bu filmda birinchi navbatda ko'ramiz o'sha Saidulla Maldaxanov va Begzod Muhammadkarimov. Bu aktyorlarni aynan shu izlanishda bo'lgan bir davr hisoblanadi. Mana bu yerda ikki aktyorni bu film imkoniyatlarini tomoshabinga, mutaxassislarga ham ochib berganligi uchun ham filmdan minnatdor bo'lishimiz kerak. Aslida shu boshqa filmlarga qiyoslagan bir paytimizda bu yerda biz filmda bir yaxlitlik, bir mukammallikni u qadar topa olmaymiz, lekin bu yerda biz o'sha aktyorlarni ijrosi orqali bir jamiyatdagi muammolarni film ijodkorlari olib chiqishga harakat qilganligini ko'ramiz. Chunki biz bu yerda albatta Bekzod Muhammadkarimov yaratgan obraz orqali biz o'sha onasi betob bo'lgan yigit, uni bir tashvishlari, o'ylari va mutaxassis sifatida bir shakllanib kelayotgan bir jarayonni ochib berishgan, o'sha jurnalist sifatida o'zini jamiyatdagi bo'layotgan jarayonlarga munosabatini o'zi tahlil qilib kundaligiga yozib yurganligiga guvoh bo'lamiz. Badiiy film nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bu ko'tariladigan muammolar badiiy film asosiy bir maqsadi bo'lishi kerakmi, yo'qmi degan masala bordi. Chunki badiiy filmning vazifasi, demak, jamiyatdagi muammolarni ochib berish uchun filmni boshqa turlari bor. Masalan, hujjatli film bo'lishi mumkin, yoki ko'rsatuvlar bo'lishi mumkin televizion. Badiiy filmni esa o'zini oldiga qo'ygan maqsadlari bo'ladi. U birinchi planga u narsa chiqmaydi. Badiiy filmga qo'yiladigan talablar orqali mukammal bir kompozitsiya bo'lish kerak. Aktyorlar ijrosida ham, ijodiy guruhda ham mana shu jihatni biz biroz bir sustroq ketganligini ko'ramiz bu kartinada. Film hattoki tugallanmagan. E'tibor beradigan bo'lsangiz, nima bilan tugallandi? Xo'p, shu kundalik yozish nimaga boshlandi? Yosh yozuvchi nima uchun kundalik yozishni boshladi va nima bilan tugatadi? Kundalikni yana yozmoqchi bo'lsa, ehtimol bir belgi berish kerakmi?
Nima bo'ldi o'sha shunday qirqib jamiyatdagi masalalar shunday qirqib olinib, bir inson hayoti orqali ochib beriladi va shu bilan yechim ham yo'q, muammolar bor, tarqoq qoldi. Maqsad nima uchun bu muammolarni olib chiqish, nima uchun kun tartibiga qo'yildi, nima uchun qisqa metrajli badiiy filmga bu narsa yuklandi? Mana bu narsalarga qaysidir bir ma'noda yechim bo'lish kerak yoki o'sha pozitsiyani bildirish kerak qahramonlar orqali. Kino ensiklopediyasida yozuvchi, jurnalist, rejissyor Kats qisqa metrajli filmning ko'plab funksiyalarini sanab o'tar ekan, uning yangi iste'dod va texnikani namoyon qilish, badiiy ifoda va ijtimoiy sharhlov uchun vosita sifatida mashq qilish va sinov maydonchasi deb ta'kidlaydi. Darhaqiqat, yosh yozuvchining kundaligi filmi ham ijodkorlar uchun haqiqiy sinov maydonchasi bo'ldi. Bu nafaqat rejissyor uchun, balki unga jalb etilgan yosh aktyorlar Sa'dulla Maldaxonov, Mirzabek Xolmedov, Begzod Muhammad Karimovlarni ham ijodiy tajribadan o'tkazib, katta kino olamiga kirib kelishiga sabab bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Yosh yozuvchining kundaligi filmi meni kinodagi hayotim boshlangan payt edi, faoliyatim boshlangan payt edi. Bu meni kino faoliyatimdagi 3-chi film bo'lgan, ketma-ket bo'lgan, o'sha hali birinchi Oq bino oqshomlari olingan, undan keyin Qirg'iz filmida Knockdown degan filmda o'ynab qaytib kelganimdan keyin ketma-ket mana shu filmga taklif bo'lib qolgan. O'sha yosh rejissyorlarga imkon berish boshlangan payt edi. O'sha yosh rejissyor ssenaristlarga o'zini ko'rsatishga imkon yaratib, mana shu narsa tashkil qilingandi, ochilgan edi. O'shanda shu birinchi qisqa metrajli yani afterski film bo'lgan. Kino tanlovlar, kastinglar ham bo'lmagan. Endi rejissyor o'zi yozgan, o'zi rejissyorlik qiladigan bo'lgandan keyin unga kim endi? Men o'zi biladi, men bu aktyorlarni hammasini o'shanda imkoniyatini hamma aktyorlarni yaxshi biladi, ham tengdosh hamdi. Bir-birimizni gapimizni tushunamiz. O'sha bitta institutda tahsil olganmiz. O'sha rejissyorimiz ham o'sha o'sha o'zimiz teatr rassomlik institutini aktyorlik fakultetini bitirgan. Dunyo qarashli ham bir haligi olgan ta'limlarimiz ham birdek bitta joyda tahsil olganmiz, bitta yo'nalishda, bitta o'sha fakultetda aktyorlik fakultetida o'qiganmiz. Shu bilan bir-birimiz juda ham yaxshi tushunib, yaxshi ishlaganmiz o'sha hamma aktyorlar bilan ham. Filmda juda ham bir chiroyli aktyorlar jamoasini ko'ramiz. Begzod Muhammad Karimov, Saidulla Moldaxanov, Mirzabek Xolmedov, Rixsi Ibrohimova. Dastlabki 3 aktyorimiz yosh aktyorlar sifatida ularning birinchi qadamlari bo'lsa, Rixsi Ibrohimovaning eng gullagan davrida desam mubolag'a qilmagan bo'laman. Filmda o'sha ikkita bosh qahramon Begzod Muhammad Karimov yaratgan obraz, lekin bu yerda biz o'sha parallel ravishda Saidulla Moldaxanovni ijrosiga e'tibor beramiz. Beixtiyor ijrosi o'zi tortib ketadi bizni, o'sha aktyorni mahorati orqali, uni bir improvizatsiyasi orqali biz shu obraz mukammal chiqqanligini albatta e'tirof etishimiz kerak. Maktabni bitirgandan keyin mustaqil hayotga qadam qo'yotgan yoki universitetlarni, institutni tamomlagan yosh kadr faoliyat yuritayotgan 22-25 yoshlar oralig'idagi yoshlarni ko'ramiz. Ularni hayoti, kechinmalari va mana shu ikkita obraz orqali film ijodkorlari tomoshabinga ikkita hayot yo'lini taqdim qilib beradi. U ham bo'lsa o'sha demak Begzod Muhammad Karimov yaratgan obraz, mana bu o'sha oilaparvar onasiga albatta o'zini xarakteri bor, qaysarligi bor, cho'rtkesarligi, jamiyatdagi bo'layotgan bu ijobiy bir
holat ki munosabatni bildirib borishi, to'g'ri so'zligi, haqgo'yligi va unga paralel ravishda qarama-qarshi qo'yilgan obraz bu ham bo'lsa, Shamolda Xanov ijrosidagi, demak, o'sha noqonuniy narkotik savdosi bilan shug'ullanishi yoki guruh bo'lib faoliyat, noqonuniy faoliyat yuritishga bir moyilligi borligi o'zi ham hayotga bo'lgan munosabat masalasi bor-da bu yerda yoshlarning hayotga bo'lgan munosabati. Begzod Muhammad Karimov yaratgan obrazdagi hayotga bir jiddiy munosabat. O'sha o'zini yoshiga nisbatan ham bir tahlili ko'pligini ko'rishimiz mumkin. Bejizga balkim ehtimol o'sha jurnalist qilib tanlanmagan bo'lishi ham mumkin-da. Qaysidir bir ma'noda o'sha tahlil ketadi bu yerda, o'rganishga bo'lgan intilish bor bu yerda, munosabatlarni bir taroziga solib turish bir holati bor. Va bu yerda esa demak o'sha ota-onasi uzoq sal o'zidan uzoqda bo'lgan Valdaxanov yaratgan obrazligi esa erkinlik emas, balki o'sha beboshlik qaysidir bir ma'noda aytishimiz mumkin va tavakkalchilik qaysidir bir ma'noda o'zini oqlashi mumkin qaysidir sohalarda, lekin hayot usuli haqida gap ketayotgan bir paytda kechirasiz, 7 o'lchab ehtimolki bir kesish kerak bo'lgan bir holatlar bo'ladi. Mana shu jihatlarga demak juda bir yengil qarashi, hayotni o'ziga bir yengil qarashi, uni atrofidagi insonlar ham demak o'sha o'zini xarakteriga o'xshagan demak insonlardan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin. Atrofidagi muhit yoki o'sha u yashayotgan hayotdagi insonlarni xarakteriga e'tibor bersangiz, mana men turmush o'rtog'im deydi, o'sha trolleybusda ketayotgan, tramvayda, transportda ketayotgan ayolni. Uni o'zi o'tirishidayoq, masalan, u Maldaxanov yaratgan obraz izohlab bermagan bir holatda ham siz uni ko'rgan zahotingiz aytasizki, bu ancha bir qaysidir bir ma'noda befarq hayotga va mas'uliyat degan narsani o'ziga olmagan bir ayolni ko'ramiz. Bir sekin o'sha operator uni tirnoqlariga nazar soladi, uni o'tirishi, o'zini tutishi, yuzdagi mimikalar orqali biz o'sha uni demak o'sha Maldaxanov yaratgan obraz kirib kelishidanoq oldin biz bu obrazga o'zimizni bir munosabatimizni bildiramiz. U chunki o'sha tasvir orqali bizga, demak, film ijodkorlari yetkazib beradi, tasvirchi yetkazib beradi bu qanaqa xarakterdagi inson ekanligini. Mana mana shu rolim juda o'ta hayotga yaqin film edi. U osh haligi bir narsalarni qo'shib chatib ko'rsatilmagan, ko'pirtirilmagan yoki kamaytirilmagan ham hayotga juda yaqinligi bilan tili ham shu o'zimizni hayotiy tilda yozilgan tili ham kundalik so'zlashadigan tilimizda haligi juda haligi badiiy to'qimani ko'paytirilmagan oddiygina xuddi bir hayotda bo'layotgan narsani ko'rgandek tomosha qilasiz-da, lekin o'sha kerakli narsalar shu yerda muammolar bor, o'shalar yoritilgan. Ammo yotib olib o'ylab o'sha problemalaringdan kelib chiqib bir qo'shiq xirgoyi qilasan deganda rejissyorimiz nima qo'shiq desam saydin qo'ya ber, sayyot deysan. Endi men musiqa maktabida o'qiganman endi. Lekin musiqali obrazovaniya ham bor, qirg'oyi ham qilib turardim. Bunarni asboblar chalardim. Ku lekin mamlaka o'zimizni klassikalarga, milliy klassikamizga mumtoz qo'shiqlarga yo'roq edim. O'shanda men shu o'shani birinchi marta o'zbek milliy mumtoz qo'shig'ini xirgoyi qilganman. Bir umrimda birinchi marta o'zi. Ham kinoda ham shu bo'lib qolgan. Saydin qo'yo bir sayyo sayyo ekan mandek oldomining bo'ynida a
Rejissor filmda nafaqat tabiiy ijroga, balki tasviriy yechimga ham e'tibor qaratgan. Ya'ni rejissor ikki qarama-qarshi fe'l-atvorga ega. Biri yosh yozuvchi Araim va uning do'sti Said obrazlari talqinida ijtimoiy muammolarni, davr insonlarini yashash tarzi zamirida hayotni uzun yo'lga o'xshatib, bu yo'lda inson ko'p narsalarni va turli insonlarni uchratishi mumkinligiga ishora qiladi. Filmda biz sovet voqeligini haqiqiy manzarasini ko'ramiz. Mana filmda ko'tarilgan bir nechta syujetlarni aytaman. Bu o'sha kasal ona, kasal onaga tez yordam mashinasida yordam keladi va unga retsept orqali dori beriladi va bu aptekalarda bu yigit o'sha dorilarni qidirishni boshlaydi. Lekin bu filmni mana shu kichik syujet butun sovet davridagi defitsit degan masalani to'liqligicha namoyon qilgan edi. Men endi tarixchi sifatida shu masalalarni aytib o'tishim kerakki, albatta 80-yillarning boshlariga kelib sovet iqtisodiyoti o'zini tanazzuliga qadam qo'ydi. Bu o'sha sotsialistik tizimni o'zini oqlay olmaganligi, iqtisodiyotda ayniqsa oziq-ovqat dasturlarini yaxshi ishlamaganligi, oziq-ovqat tanqisligi, taqchilligini keltirib chiqardi. 80-yillarning mana shu Brejnev o'limidan keyin Andropovni o'tirishi, undan keyin bir nechta marotaba hukumat rahbarlarini o'zgarishi, 1985-yilda o'sha qayta qurish siyosati natijasida sovet xalqi uchun bu iqtisodiyot juda ham parokanda bo'lib ketganligini bir yuzaga chiqarib qo'ydi. Defitsit boshlandi hamma sohada, oziq-ovqat sohasida. Nafaqat oziq-ovqatlar, turli maishiy mahsulotlar asta-sekin do'konlarni rastalardan yo'qola boshlandi. Sovet davrida yashagan insonlar, o'sha aynan 80-yillarning ikkinchi yarmi 90-yillargacha bo'lgan davrda yashaganlar hozirgacha eslaydilar do'konlarga kirganda bo'm-bo'sh rastalarini. Hattoki mana shu ichkilikka qarshi kurash siyosati oqibatida barcha spirtli ichimliklari ham rastalardan yo'qoldi. Hamma narsa do'kon rasta tagidan, ya'ni podprilavka degan so'z paydo bo'ldi va natijada juda ham katta-katta navbatlar vujudga keldi. Albatta, bugungi kun tomoshabini uchun do'konlar to'lib turganda biz narx-navo haqida gapiramiz, lekin bilasizmi, odamlarni qo'lida pul bo'la turib oziq-ovqat ololmagan vaqtda biz mana shu bugungi to'lib turgan rastalarimiz uchun shukronalar keltirishimiz kerak. Odamlarni qo'lida pul bo'la turib narsa ololmagan, bu juda ham katta defitsit degan narsani keltirib chiqargan va tabiiyki bu farmatsevtika sohasida ham, aptekalar sohasida ham bu masala qondalang bo'lgan edi. Hozirgi yoshlar unaqa qiyinchiliklarni, unaqa sharoitlarni ko'rmagan. Endi bu 89-yil bo'lsa, demak o'sha sobiq ittifoq paytida hamma narsa endi masalan uchun u oziq-ovqat bo'ladimi, dori bo'ladimi, kiyim-kechak bo'ladimi? Podprilavka degan narsa bo'lardi. Dastani tegidan. Endi oziq-ovqatni-ku, misol uchun magazindan ola olmasangiz, magazinda endi arzon davlat narxi bo'lardi. Magazindan o'sha ochirtingiz yetmasa, keyin tanishingiz bo'lmasa ola olmasangiz, podprilavka bo'lsa ham, bozorga chiqsangiz bor edi. 2 barobar, 3 barobar qimmat bo'lsa ham, lekin bor edi. Mana bu dori masalasi, lekin mana kiyim-kechakni ham bozorga chiqsangiz o'sha qimmat o'sha 2-3 barobar qimmatiga olardingiz. Lekin dori masalasi bozorda sotilmas. Unaqa bo'lmasdi. O'sha tanish bilish, qidirib topish mana shunaqa kerak bo'lardi. Men o'zimni boshimdan ko'p o'tgandek bu narsa. O'sha tanishlarimiz bor edi, endi biz aktyormiz. Tanish bilish bo'lardi. O'sha tanish bilishlarni oldiga borib, iltimos qilib shu tansiq dorilarni
topib mana shunaqa qilardik. O'sha muammo bor edi. O'sha muammo ni asosiy ziddiyatga taqagan. O'sha orqali o'sha boshqa narsalarni ochib bergan, odamlarning munosabatini bir-biriga bo'ladigan, ish tushganda qanaqa tutadi odamlar bir-biri bilan o'zini mana shunaqa insoniy munosabatlarni ochib bergan o'sha bitta bir mamlakatimizni hayotiy ijtimoiy muammosi orqali odamlarni xarakterlarini ochib bergan. Bu yerda o'sha tanish bilishchilik masalasi yoki dorixonaga bir borgan paytda dorixonaga kirmasdan oldin tashqarida o'sha dorini yo'qligi, taqchillik jamiyatdagi o'sha dori yoki oziq-ovqat mahsulotlariga degi bo'layotgan jarayonlar yoki u yerda topish mumkinligi o'sha dorini o'sha korrupsion bir holatlarni ko'rishimiz mumkin. O'sha bekitib sotayotganligi, demak, topish imkoniyati borligi, topganda ham demak, qaysi yo'l bilan topish mumkinligi. Mana bu jarayonlarni bu filmda mana shu jarayonlar olib chiqiladi. Jamiyatni muammolarini ochib berishga bir intilish bo'lganligini ko'ramiz. Lekin bu kartinada film oxirida o'sha betob bo'lgan ona oyoqqa turadi. Dori ehtimol qabul qilgan bo'lishi mumkin, qilmagan, lekin jarayonda jarayon ichida demak biz ona oyoqqa turib ketganini ko'ramiz, qaysidir bir ma'noda xotirjam ham bo'lamiz, lekin undan ham muhim boshqa voqealar, yigitning hayotidagi boshqa voqealar birinchi planga chiqib ketadi. Mana bu yerda bilasizmi, rejissurada ham biroz bir o'sha konsepsiya bo'lish kerak. O'sha biz o'sha filmni syujeti nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak ham o'sha muammo bo'ladi, masala tugun bo'ladi, uni yechimi bo'ladi. Mana shu jihatlarda biz o'sha bir yoki bir tizim bo'ladi. Mana bu filmni suratga olish jarayonlarida biroz bir tarqoqlik bo'lganligini ko'ramiz rejissurasida. Lekin o'sha aktyorlar ijrosi bilan bir film muvaffaqiyati ta'minlanganligini baribir e'tirof etamiz. Men bir ikkita tarixiy faktlarni aytib o'tishim kerak. Bir manda bir hujjat qo'limga tushdi. 1979-yilda SSR sog'liqni saqlash vaziri Petrovskiyni KPSS markaziy komiteti sekretari Zemininga yozgan bir xatida dori darmonlarni ishlatish darajasi haqida qisqa ma'lumot beriladi. Mana shu ma'lumotda eng katta, masalan, dori darmonlarni foizini ishlatilishi Pribaltika ülkelerde 14-15 rublga to'g'ri kelayotganligi, butun ittifoq respublikalarda 4 so'mdan 14 so'mgacha bo'lganligi, respublikalar kesimida esa Boltiq bo'yi mamlakatlarda bu 13-14 so'm, eng past daraja esa O'rta Osiyo respublikalariga to'g'ri kelganligi, ya'ni bu 3-4 so'mga kishi boshiga 3-4 rublga to'g'ri kelayotganligi haqida qisqa ma'lumot beriladi. Albatta biz bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin? Ya'ni aptekalar tarmog'ida bu mahsulotga, ya'ni dori-darmonga bo'lgan taqsimot noting bo'lganligi. Asosiy Sovet davlatida ishlab chiqarilgan dori mahsulotlari shu bilan birgalikda xorijdan kirib kelayotgan dori mahsulotlari ko'proq o'sha Soyuz ittifoq respublikalarini Boltiq bo'yi yoki o'sha Yevropa qismidagi respublikalarga tarqatilganligi bilan ham ifodalanadi. 1989-yilda Sovet davlatida farmatsevtika sohasida juda ko'p kamchiliklar yuz berganligi, aptekalarda dori-darmonlarni yetarli emasligi masalalari kun tartibiga qo'yiladi, lekin buni yechimi yo'q edi. Chunki dori darmon ishlab chiqarish ham iqtisodiy tanazzulga yuz tuta boshlagan edi. Biz filmda aynan mana shu haqiqatni ko'ramiz. Ya'ni Behzod Muhammad Karimov obrazidagi yigitcha dori darmonni izlab o'zini 6 yil avval o'qigan sinfdoshini oldiga boradi. Ya'ni Sedulla Maldaxan. Lekin u yigit kim? Bu bilan rejissyor aynı davr haqiqatini filmga olib chiqadi. Ya'ni tanish bilishchilik. Ya'ni u o'zini qo'lida puli bilan, retsepti bilan dori-darmonni har qanday yo'l bilan topa olmaydi. Ya'ni biz bu yerda aptekadagi sotuvchi Mirzabek Xolmedov, farmatsevt Mirzabek Xolmedov obrazida ko'ramiz. Ya'ni har qanday mavjud dorini ham yo'q deb sun'iy defitsit yaratayotgan.
Lekin tanishi bo'lganligi uchun bu masalada unga yordam bergan do'sti. Ikkinchi masala bor, bu filmda ilk bor qo'rqmasdan bitta juda katta muammo ko'tarilib chiqilgan, bu ham bo'lsa giyohvand moddalarni iste'mol qilayotgan yoshlar haqida. Ungacha sovet filmlarida biz bu mavzuni ko'rmaymiz. Balki mana shu mavzu ko'tarilganligi uchun ko'p yillar davomida bu film ekranga qo'yilmagandir. Lekin aynan ilk marotaba mana shu balki boshqa filmlarda men kuzatmadim, lekin bu filmda sovet davlatida giyohvandlik moddalar iste'moli mavjud ekanligi haqidagi birinchi ishoralar beriladi va biz buni yoshlar o'rtasidagi munosabatlarda mana shu giyohvand moddalar bilan savdo qilayotgan Sidulla Maldaxanov obrazida ko'ramiz. Hayot muammolari, mavjudlik muammolari bilan bog'liq mavzular hamesha tomoshabinni o'ziga chorlab kelgan. Agar badiiy filmda inson o'z hayotida sodir bo'lgan voqealiklarni ko'rsa, uni qiynayotgan savollarga javob topsa, demak, bu badiiy asarni mukammal asarlar sirasiga kiritish mumkin. Keling, hurmatli tomoshabinlar, hozir yosh yozuvchining kundaligi deb nomlangan qisqa metrajli badiiy asarni birgalikda tomosha qilsak-da, so'ng xulosaviy fikrlarni tinglasak.